Samarqand viloyati Nurobod shahri Nurobod chorva bozoridamiz. Hurmatli obunachilarimiz, barchalarni kanalimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xudo xolasa bugun 7-iyun sanamiz. 2025-yil hafta kuniga shanba. Har hafta shanba kuni bo'ladi do'stlar. Hozirgina do'stlar katta mollarimizni oldik. Xudo xolasa Elyor o'z YouTube kanalimizga joylaganmiz do'stlar. Mana ekranda yozib qoldiryapmiz. Kirib obuna bo'lamiz. Obuna bo'lmaganlar qo'llab-quvvatlab turamiz. Hurmatli obunachilar, bu bozorga anchadan beri kela olmayapmiz. Ko'proq layk bosingizlar, хотя бы 500 tami, 1000 tami layk bo'lsin do'stlar. Bir hafta ichida har hafta kelib olishga harakat qilamiz. 4000, 5000, 6000, 10 minggacha odam ko'ryapti. Layklarimiz 200-300 ta bo'lib qolyapti. Sizlardan iltimos, sizlardan hech nima ketmaydi. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Videomiz kengroq tarqaydi va kanallarimiz yana ham rivojlanadi do'stlar. Bu kanalda yaqinda ochdik. Nurbuloq o'z TV kanaliga obuna bo'lamiz. Videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi do'stlar. Qo'y, qo'zi, qo'chqorlarimizni mana shu kanalimizga qo'yamiz. Aytib o'tganimizdek, katta mollarni Elyor o'z YouTube kanalimizga qo'yganmiz do'stlar. Kirib obuna bo'lamiz. Layklarni bosib qo'llab turamiz. Hammangizga omad tilaymiz. Videolarimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, sog'liq uylardan boshladik. So'ragan yurtdoshlarimiz uchun mana sizga 1, 2, 3 tug'gan qo'ylar deyilyapti do'stlar. Mana. Yakka qo'ylardan. Aka, bo'g'ozmi, qisirmi endi bular? İchida yetti bilmem. Ha, qochgan bo'lishi ham mumkin. 2,5 millionni aytyapsiz, ha? Qayerda qo'ylari? Ulusniki, Nurobod ulusniki. Qancha bermayapsiz? 3 milyon 250. 3 million 250 dan bir joyga so'rayaptimi? Aha. 3 million 250 dan bir joyga so'ralyapti ekan, berilmayapti mana. Egalaridan 2,5 million aytilyapti. Do'stlar, bir tug'gani ham bor deyilyapti, 2 3 tug'gan qo'ylar buni. Bolasi qo'chqorchami? Bolasi qani? Ha, bunisimi? Bolasi kichkina ekan, 3-chi bolasi ekan, ha? 3 million 200 mingga mana shu qo'yimizni so'rayapti do'stlar. 3-chi bolasi. Bolasi nima edi? Urg'ochimi? Bolasi urg'ochi ekan. Aka, o'zi qancha deyapsiz buni? Nechi pul bo'lsa berasizmi buni? 3 million 8, aha. 3 million 8 egalari aytilyapti. Qo'zichalar qancha bo'ladi? 1 million 8 so'rayaptimi? Bering, bering. Zak, pulli kerak. 3 million 300 ga bolali qo'y so'ralyapti do'stlar. Qo'zilar qancha deyapti? Bering, aka, yaxshi. 8 deyapti. 1 million 8 Qo'shqochalar? Chigi ham o'zidan, ey. Chigini ham o'zi beradi. Aralashmading. Aralashadimi? Bering. Bozor qancha so'rabdi ular? Baraka, hammasi bir joyga emas. Ha. 1 million 200 dan 1 million 600 gacha so'ralyapti ekan mana kattaroq qo'zilarimiz do'stlar. Olinganlardan aka ukalar mana sizlarga. Ikkalasi ham urg'ochi 1 million 800 dan olinibdi ekan. Mana. Yosh urg'ochi qo'zichalarimiz. 1 million 800 dan bir joyga baraka bo'lsin. Nechinchi bolalar aka? Birinchi bolasi. Birinchi bolalarmi? Bolalar dadil ekan. 8 ming so'mdan pul olib qilinadi. Mana bolachalar. Nima deysiz? 4 million so'm berilmayapti ekan do'stlar. Yosh qo'ylarimiz mana. Bir joyda 3 million 800 mingdan 19 million so'm naqd pul chiqarib ketadi. 4,5 million deyapsizmi aka? 4,5 million akamiz aytyapti. Bolachalar aralashma deyman. Qo'chqor urg'ochi, ha? Bitta urg'ochi, bitta edi. Ha, bitta urg'ochi, qolgani qo'chqorcha ekan. Mana bolachalar katta katta do'stlar. Nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul so'rayapsiz? Nima? Ha, 3 million 800 ming. 3 million 800 dan so'ralyapti. Ha, 3 million 800 bozor so'rayapti. Egalaridan 4,5 million aytilyapti, 3 million 800 dan so'ralyapti. Do'stlar, mana sizlarga baquvvat sarkalarimizdan. Bu yerda nechta bor aka? 4, 5 tami? 5 ta bor ekan. Qayerda eshiklar? Musoqoqniki. 3 milliondan kami bor, kelishamiz deylar. Bozor qancha so'rayapti aka? Bozor har xil. Aha, necha pulga? 22 ham so'rayapti, 24 ham so'rayapti. Aha. 2 million 200 dan 2 million 400 gacha so'rayapti ekan. 3 yashar deyilyapti sarkalarimiz do'stlar. Bo'ylari ham baland, baquvvat sarkachalardan mana. Nomerlarni qoldiradi. Uyda yana 40 ta bor ekan. Uyda ham bormi? Ha. 2 million 400 gacha bozor so'rayapti ekan. Uyda yana bormi? Edeyim bor. Sotiladi. Xohlasangiz nomer qoldiramiz. Shartdan. Telefon qilib Xo'p, xo'p. Mana do'stlar, 3 yasharlardan, aha. Qaytarib o'tamiz, 3 million egalari 2 million 300 400 gacha bozor so'ragan ekan. Uchinchi bola, takachimi? Ha? Takachi. Ha, urg'ochi ekan. Bolali echkilardan. 3 tug'anlardan, bolachasi urg'ochi ekan mana. Nechi pul deyapsiz? 2 million. Kami bor. Mana. Qancha bermadik? 12? 17ga. Ha, 1 million 700 so'radi. 1 million 700 ga berilmayapti ekan. Bozor qanday aka bugun? Bozor yaxshi, molga qarab pul beryapti, zo'r. Aha. Avjida, ha. Katta mollar kam tushibdi bugun. Katta qoramol kam. Qora mollar kam. Qayerda echkisi bu? O'rtabuz, O'rtabuz, Nurobod O'rtabuz. Xudo kelishtirib beramiz, ha? Ha, kelishtiramiz. Mana bizlar bolali echkilar. Bolali. Ajoyib qo'chqorchalarimiz, hurmatli obunachilar, fevral oyida tug'ilgan deyapti. E'tibor qilamiz. Nechi puldan so'raladi aka? 26 2 million 650 dan 650 dan so'rayapti. so'rayapmiz. Bir joyda cho'l. Berilmayapti. Berilmayapti. Qo'chqormi hammasi? Qo'chqor cho'l. Hammasi qo'chqor. Egalari qancha deyapti? 26,5 dan bor. Egalari qancha deyapti? 3 million. 3 milliondan. Aha. Egalaridan 3 milliondan aytilyapti ekan. Qo'chqorchalar do'stlar. Mana aka. Aka, nechi so'radi? Yo'q, 7 million 800. 7 million 800 bir joyga ichalasiz. 7 million 800 bir joyga so'rayapti. Hurmatli aka ukalarimiz, mana qo'chqorlarga ishqoz akalar, sizlarga ajoyib qo'chqorlarimizdan dumbalarga ham e'tibor qilamiz. 3 yashar. Baquvvat qo'chqorlar 8 million so'm aytilyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar bayramlar bilan? Charchamayapsizlarmi? Zo'r aka, charchamadi. 8 million so'm egalaridan narx qo'yilgan. 3 yasharlari. Aka qancha so'radi buni bozor? 6,5. 6,5. Ha? 6 million 500 mingga berilmayapti ekan. Mana. Nasllikka ham ajoyib qo'chqor do'stlar. Bunisi qo'zali aka. Buni nechi pul deyapsiz? Bu 6,5. 6,5. Qancha so'radi o'zi? 5 million turibdi. 5 million so'm buni so'rayapti. Mana. Toza qo'chqorlardan do'stlar. Agar bunisi 2 yashar dedikmi? Nechi pul deyapsiz buni? Buni ham 8 deyapman. Buni ham 8. Buni qancha so'radi? 2 6, 6,5 dan so'rayapti. Ha, 6,5 dan so'rayapti. Buni ham 6,5 so'rayapti. Buni do'stlar. Mana 2 yashar qo'chqorimiz. Buni ham 8 million aytiladi egalari. 6,5 so'rayapti ekan. Dekabr oyida tug'ilgan mana qo'zi qo'chqorimiz yana do'stlar. Bu qancha deyapsiz? 4,5 deyapti, 3,5 qilyapti bu. Ha, 3,5 ga bermayapmiz. Yo'q. Aha. 4,5 million egalari 3,5 million bozor so'rayapti. Dekabr 30. Dekabrda tug'ilgan. Aha. Hammalaringizni bayramlar bilan. Bayramlar bilan barchalangiz. Charchamangiz. 3 oylik qo'chqorchalarimiz mana qo'zi qo'chqorlarimiz do'stlar. Bosh qo'zi qo'chqorchalardan ham ko'rsatyapmiz. Nechi pul deyapsiz aka? 3 milliondan mana akamiz aytyapti. Qancha so'rayapti bozor? Ikkitasini 27,5, bittasini 21. Ha, 2 million 100, ikkitasini 2 million 750. Ha, 2 million 750 dan so'ralgan bo'ladi. Mana. Yo, bo'ldimi aka? Ha, dumbachalarga e'tibor. Pensioner odam. Ajoyib qo'chqorchalarimiz. Aha, 3 milliondan yana sizlarga mana qo'chqorlarimiz do'stlar, bir joyga baylangan. 4-5 oyliklar bor deyilyapti. Mana. Qayerda qo'chqorlar? Nurobodniki, ha? Xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Nechi puldan so'rab bo'ldi? 24,5. Bir joyga 2 million 450 mingdan bozor so'rayapti ekan. Mana do'stlar. Bir joyda egalari 3 milliondan narx qo'yilyapti. Oppoq qo'chqorlardan do'stlar, yoshiga yetmagan 7 oyliklar bor deyilyapti mana sizga. 5 million so'm egalaridan aytilyapti. Bozor qancha qildi aka? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 3 million 900 qildi berganmiz. 3 million 900 ga 3 million 900 mingga bozor so'ragan do'stlar. Mana yosh qo'chqorlardan. Ajoyib qo'chqorlarimiz, hurmatli do'stlar, qarangizlar, mana e'tibor qilamiz. 2 yashar deyilyapti, dumbalari ham ajoyib. 7 milliondan egalari aytilyapti. Do'stlar, mana nasllikka ham ajoyib qo'chqorlar. Qayerda qo'chqorlar aka? Aha. Nechi pul so'rayapsiz? 5,5 ni so'rayapti. 7 million kam. Chiroyli qo'chqorlar ekan do'stlar, 2 yashar deyiladi. Bunda yana bormi? Yo'q, yo'q. Qurbonlikka sotdi bizga. Qurbonlikka. Nechi puldan sotdingiz? 5 million. Kichkinalar. Kichkina. Ajoyib qo'chqorlar do'stlar mana. 7 milliondan kami bor deydi. O'zi nechi pul deyapsiz? 16 deyapmiz. Ha, 16 deyapsizlar, ha? 1 million 600. Do'stlar, urg'ochi uloqchalardan hali tug'magan yosh bu. Nechi pul so'rasiz? Bozor qancha so'rayapti? Nechi pul so'rayapsiz? Bozor 13,5. 13,5. 13,5, ha. 1 million 250 so'rayapti ekan. Yutib berib chiqib Tug'un. Ha, 5lar tug'an qisirmaydi. Ha. Bu nechi pul deyapsiz aka? Buni 1,5 deyapmiz. Ha, kami bor. Kam bor. Qancha so'rayapti o'zi? Bozor 900 so'rayapti. 9 950 gacha. 950 so'rayapti. Ha, 900 950 so'rayapti ekan do'stlar. Bunisi-chi? Buni 800 so'rayapti. Urg'ochi. 800 so'rayapti. Urg'ochi ekan. Tug'magan ha bu? Ha, o'zi qancha deyapsiz? Tug'magan bu hali. Hali tug'magan. O'zi qancha deyapsiz? Buni 1 million 300 deyapti. 1 million 300. Bunisi egalaridan 1 million 200 deyilyapti. Hali tug'magan do'stlar, yosh. Urg'ochi uloqlardan. 5-6 oylik mana kakachalaridan do'stlar. Boya boshida kattalarni ko'rsatib, sarkalar ko'rsatgan. Bular nechi pul deyapsiz? 1 million. 1 million, 3 million. Bozor qancha so'radi? Bozor qancha qildi? Bozor 800. 800 800 mingdan bozor so'ragan ekan. Egalaridan 1 milliondan aytiladi. 5-6 oylik takachalar bo'ladi do'stlar. 1 million 400 dan bozor so'rayapti ekan do'stlar. 1 oylik urg'ochi qo'zilar bular. Egalaridan 1 million 800 dan aytilyapti. Mana. Yosh qo'zilardan. Bolali echkilardan yana do'stlar mana ko'pchilik yurtdoshlarimiz so'ragandi, bolali echkilardan ko'proq oling degancha mana sizlarga birinchi bolasi ekan. Urg'ochi deysizmi? Bolasi urg'ochi ekan. Nechi pul deyapsiz? 1,5. Bozor qancha so'm? 1 million 350. 1 million 250. 1 million 250 so'ragan ekan bozor do'stlar mana. Do'stlar to'g'ri tushunasizlar, egalari xohlamagani uchun egalarini olmayapmiz. Ona bola qo'ylardan do'stlar yosh hali bu. Birinchi tug'ishi. Bolasi urg'ochi, ha? Bolasi urg'ochi mana. Do'stlar mana. Chiroyli qo'ychi ekan. Nechi pul deyapsiz buni? Qancha kam? 1,5 kam bor. Qancha so'rab hozir? Qanaqa so'rayapti? Nechi pulgacha so'rab? 3200 ga berma. 3200 ga berma. 3200 ga berilmagan do'stlar. Birinchi, ya'ni bir tug'gan qo'ylardan bolasi urg'ochi. Mana bolachasi. Yosh qo'zilarimizdan do'stlar hammasi urg'ochi ekan mana. 5-6 oyliklar bor deyilyapti bular. 2 million 700 dan aytilyapti. Mana do'stlar. Qancha bermadik aka? Nechi pul so'rab bozor? 2,5 dan so'rayapti. Aha. Chiroyli qo'zilar ekan do'stlar, 2,5 milliondan mana berilmayapti. 2 million 500 dan. Kichkina qo'zichamiz do'stlar, bu yaqinda tug'ilgan qo'chqorcha ekan. 400 mingga berilmayapti mana shu qo'zicha. 8 deyapsizmi? Nega 8 ming aytyapsiz? 1 million 200 ming qo'chqorcha ekan bunisi do'stlar. Bozor qancha so'radi? Bozor qancha so'radi? 8 mingga berilmayapti. Ha, 8 so'ragan ekan. Qo'zichalarimizdan yana do'stlar mana 1 oylik kattaroq bu qo'chqorcha ekan. 1 million 600 ming egalaridan 1 million 200 ga bozor so'ragan ekan. 1 oylik mana qo'zi qo'chqorchamiz. Bolasi takachami? Bolasi takacha ekan, dadilagan bolasi 1 million 200 ga olibdi ekan. Yoshi katta echki ekan do'stlar. Mana 1 million 200 ga baraka bo'pti. 2 million 300 ga mana shu qo'chqorchamiz olinibdi do'stlar. Qo'zi qo'chqorchamizdan olinganlardan. 2 million 300 ga baraka bo'pti. Yana olinganlardan do'stlar mana sizlarga. 6 oylik bolalari yosh ekan ha. Bular ichi 5 5 yarim oylikda. Ha, 5 oyliklar bor ha. Bunisi nechi pul olindi? 2 million 400? Ha, bo'ladi. Ularchi? 2 million 800 dan olingan kattalari mana. Qo'chqor ekan hammasi do'stlar. 5-6 oyliklar. Olingan mana urg'och qo'zilarimizdan do'stlar. Hammasi urg'och aka. Xudo mana barakasini bersin. Nechi puldan olindingiz? 2 million 300 dan olib ketgan do'stlar mana. 2 million 300 dan hammasi bir joyga baraka bo'lgan. Urg'och qo'zilarimiz.